Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib ushbu programmani bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma orqali siz o'zingiz haqingizda juda ham qiziqarli ma'lumotlarni topishingiz, ya'niki ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng pastdagi submit knopkasini bosishimiz kerak bo'ladi va bu yerdan birorta bir davlat tilini tanlashimiz kerak bo'ladi. Tanlaganimizdan so'ng tepa qismiga biz o'zimizni yoki boshqa birorta bir tanishimizning tug'ilgan kunini kiritamiz. Masalan, 92-yil. Xo'sh. 14-mart kunini kiritamiz. OK tugmasini bosamiz. Bu bizning tug'ilgan kunimiz yoki birorta bir tanishimizning tug'ilgan kuni. Mana biz qaysi vaqtda tug'ilganimiz haqidagi bemalol ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Rasmiychatdan bosamiz. Mana bu yerda ko'rsatyapti, biz shanba kuni tug'ilgan ekanmiz. Ya'niki 92-yil 14-mart kuni shanba bo'lgan. 29 yosh, 1 oy u 2 kun bo'lgan tug'ilgan kunimizga. Figigoda 29 yosh, oylar 349 oy. Ya'niki biz tug'ilganimiz beri 349 oy o'tgan. Xo'sh, 1517 hafta, 10625 kun, soat mana 255 ming soat minutigacha, sekundigacha ko'rsatib beradi. Bundan tashqari yana ham qiziqarli ma'lumotlar bor. Bizning keyingi tug'ilgan kunimizga 10 oy 26 kun qolgan. Ya'niki 2022-yil 14-martga. Xo'sh, bundan tashqari yana ma'lumot izlab ko'ramiz. Mana bizning burjimiz baliq. Baliq bo'lsa kerak menimcha rasmda. Mana shunaqa ma'lumotlarni bemalol olishingiz mumkin o'zingiz yoki boshqa birorta bir tanishlaringiz haqida. Bu faylni siz xohlasangiz boshqalarga ham ulashishingiz mumkin, balki tanishingizga, balki birorta bir o'rtog'ingizga yuborishingiz ham mumkin mana bu knopka orqali. Bundan tashqari siz ushbu ma'lumotlarni saqlanib qilib ham olib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, juda ham qiziqarli ma'lumot, o'zingiz haqingizda bemalol mana shunaqa ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib ushbu programmani bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana SketchUp programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani SketchUp qilib olishimiz mumkin. Google Chrome ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta bir brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.